janglar olovi butun Afg'onistonga yoyilgan. Xalqaro qo'shinlar chiqib ketayotgan bir vaqtda Afg'on kuchlari Taliban kengayishini jilovlashga harakat qilmoqda. Aka-uka Isoq va Ramazon G'azni viloyatida yashashardi. Janglar boshlanganidan keyin uylarini tashlab ketishga harakat qilganlar. Taliban bizni to'xtatib, o'g'illarimni askar deyishdi. Ular askar emas deb borib hujjatlarni olib kelgunimcha ularni otib tashlashdi, deydi otasi Nodir Shoh. Bu yil Afg'onistonda tinch fuqarolarning o'limi rekord darajada ko'p bo'ldi. Eng dahshatli hujumda aksari maktab qizlaridan iborat 80 dan ziyod odam hayotdan ko'z yumdi. Birlashgan Millatlar tashkiloti zo'ravonliklar yanada kuchayishidan ogohlantirdi. Mojaro kengayish to'xtamaguncha biz so'nggi 6 oydagi vaziyatni ko'rib xavotirdamiz. Yuqori darajadagi, balki rekord darajadagi tinch fuqarolar talofati ro'y berishi mumkin. So far, most of the Taliban's advances. Bungacha Talibonning kengayishi asosan qishloq joylarida edi. Biroq endi ular aholi zich shaharlarga ham e'tibor qaratmoqdalar. Sulh muzokaralari qotib qolgan bir vaqtda aftidan begunoh insonlarning o'limi ko'payadi.